Pepsi Fergana bugun Farg'ona dehqon bozorida. Bugun odamlarning kayfiyatini ko'tarishga harakat qilamiz. Ketdik. Pepsi Farg'onadanmiz. Ozgina qiziqarli o'yinimiz bor. G'olib bo'lsangiz, sovg'amiz bor. Tayyorsiz? Tayyorsiz? Ha. Ularga mumkinmi, chollar ham? Mumkin. Xo'p. Tayyorsiz? Hojilar, tayyorsiz? Ayomlar bilan. Да. Faqat yig'ilib olmaymiz. Xo'p. Tayyorsiz? Ketdi. Yaxshi. Tatib ko'rasiz, baho berasiz suvimizga qiziqroq bo'lgani uchun. Tayyormisiz? Tayyorsiz? Bu Pepsi'ning yangi mahsulotlari, ichib baho berasizlar ta'miga. Energetik.